Kickboxing bo'yicha sobiq chempion va taekvondo murabbiysi. Uning bir tarafi o'zbekistonlik, lekin o'zi shundoqqina chegaraning nargi tarafida tug'ilib qolgan. Меня зовут Тургунов Хамат. Родился я 1991 года в Киргизии, в городе Алабука. Hali chaqaloqligida oilasi bilan ona yurtiga kelgan Muhammadjon qariyb butun umr O'zbekistonda yashagan. Lekin o'zbekistonlik bo'lolmagan. В 92-м году мы обратно вернулись в Узбекистан. Но так как у меня метрика была киргизская, мне потом не дали гражданство. O'zbek hukumati 28 yil davomida unga fuqarolik bermagan. Yosh sportchi uchun bu katta zarba va cheklov edi. Я являлся лицом без гражданства. Просто как будто отобрали у вас какую-то мечту, вот так вот. Как бы у вас есть мечта, хотите дать что-то, но у вас это отобрали. Hozir 2020-yilgi yangi qonunga binoan Muhammadjon Turg'unov O'zbekiston fuqarosi va o'ziga 28 yil fuqarolik bermagan davlat O'zbekiston bayrog'ini baland ko'tarmoqchi. Будем стараться выходить на международную арену, выступать на международных аренах и достойно выступать, прославлять нашу страну всем душой и сердцем. Ba'zi raqamlarga ko'ra, O'zbekistonda shu paytgacha qariyb 100 mingga yaqin fuqaroligi yo'q yoki o'zbek pasportini ololmagan odam bo'lgan. Ammo yangi qonunga ko'ra, endi Muhammadjon kabi 10 minglab insonlar O'zbekiston fuqaroligini olishlari mumkin. Oldinroq Shavkat Mirziyoyev fuqaroligi yo'q shaxslar sonini kamaytirishga bel bog'laganini e'lon qilgan edi. Islom Karimov davrida esa O'zbekiston fuqaroligini olish amalda deyarli imkonsiz yoki o'ta qiyin bo'lgan. Fuqaroligi yo'q odamlar qanday qiynalishgan? Qo'shni mamlakatlarda millionlab o'zbeklar yashaydi va ular har doim O'zbekiston bilan mustahkam rishtaga ega bo'lishgan. Biroq mustaqillik davrida Tojikiston va Qirg'iziston chegara hududlaridan kelin bo'lib tushgan o'zbek juvonlari juda qiyin ahvolda qolishdi. Sovet davrida turmush qurgan 20-30 yillik kelinlar O'zbekiston pasportini ham olish olmagan. Ular O'zbekistondan atigi bir necha chaqirim uzoqda, lekin chegaraning nargi tarafida, deylik O'sh yo Xo'jandda qolgan ota-onasining janozasiga ham bora olmagan holatlar bor. Qo'shni davlat pasportiga ega bo'lgan kelinlar esa muayyan vaqtda faqatgina kirdi-chiqdi muhri uchun chegaradan o'tib qaytishga majbur edilar. Oldinlari O'zbekistondagi oilasi, eri va bolalaridan uzib deportatsiya qilib yuborilgan ayollar haqida ham xabarlar chiqqan. Pandemiya davrida bunday insonlar, ayniqsa ayollar juda qiynalishdi. Aybimiz Qirg'iziston fuqarosi, Qirg'iziston nimasi bo'lishimiz, menda aybimiz. Shunchakilar xormizmiki, joylar xor bo'lib ketdik-ku. Koronavirus davrida O'zbekiston talab qiladigan kirdi-chiqdi muhrini o'z xorijiy pasportiga bostirish uchun chegaradan o'tgan o'nlab o'zbek kelinlari uyiga qaytolmadi. Ayollar O'zbekistonda qolgan yosh bolalarning ham oldiga kelolmay yig'lagancha chegarada qolib ketaverishdi. Xo'jayinlarimiz yo'q Rossiyada, yo'q erim yo'q uyda, yo'q farzandlarim qaragani, yo'q men yo'q. Aka-ukasi yaqin bo'lgan mahalli hech kimiz xabar olmabdi bolalarini. Bolalarim rosa qiynalib yig'lashyapti, bu qachon kelasiz deb. Bitta bolam sarig'i bo'lgan, uni qarashim kerak, u litsenziya olish kerak u bolam ham. Bilmayman endi qanday qilib o'tamiz ekan, bilmayman. Prezidentlarimizga iltimos qilamiz, farzandlarimizga, kelinlarga jiddiy sharoit yaratib bersin, iltimos. O'zbekistonga turmushga chiqqan bu kabi kelinlar endi pasport olib, bemalol qiynalmay yashay olishadimi? Buni shaksiz vaqt ko'rsatadi. Biroq Muhammadjon Turg'unov misolida bir narsa aniq. Bunda insonlar nafaqat O'zbekistonga foyda keltirishlari, hatto mamlakat faxriga ham aylanishlari mumkin.